24 yanvardan Markaziy bank dollarning so'mga nisbatan yangi qiymatini e'lon qildi. Assalomu alaykum. Tezkor xabarlardan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun videosida bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Markaziy bankning ma'lum qilinishicha, dollarning rasmiy kursi 9.95 so'mga ko'tarilib, 10845 so'mni tashkil qildi. Yevro 1.53 so'mga ko'tarilib, 12297 so'm bo'ldi. Bundan avval dollarning rasmiy kursi ketma-ket 2 kun ko'tarilib, 10835 so'mni tashkil qilgan edi. Hurmatli tomoshabinlar, mo'jizaviy videoroliklar va qiziqarli hikoyalarni o'tkazib yubormaslikni xohlasangiz, unda siz pastdagi qizil rangli podpisatsiya tugmachasini bosing va kanalga obuna bo'ling.